saltanat e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning saltanat yoki prezident tansoqchisining kundaligi qissasini namoyish etmoqdamiz e, 23 bo'lim qahramon muhtaram chaqirmayotganidan men xavotirda zuhra esa mamnun uyqum kelmaydi zuhra pishillab uxlaydi juda ko'p uxlaydigan bo'lib qoldi yangiliklarni internetdan bilyapman dunyoda eng yomon narsa seni unutib qo'yishlari hech kimga kerak bo'lmay qolishing kim bilsin balki muhtaramning qandaydir rejalari bordir yaxshilab dam olsin deb o'ylayotgandir balki video haqida aytgan gapim yolg'onligini bilgandir ko'zimga qarashdan uyalmoqdami yo'q undan hamma narsani kutish mumkin ammo uyatni emas u uyatni yetti qavat ko'rpacha qilib ustiga chiqib o'tiradiganlardan lekin uyqumni o'g'irlagan muhtaramning chaqirmayotgani ham emas balki otabekning fayllari aytilgan kun ham keldi vaqtidan oldinroq ko'chaga chiqib pana joydan joy izladim yo'q pana joy xavfli agar kuzatishsa suratga olishlari qulay videoga tushirishlari ham oson yaxshisi eski taktikani qo'llayman evas kafesiga borib va bitta kofe hamda yengil yegulik olib derazadan uzoqroq joyga cho'kdim endi atrofga qarayman degandim otabekka ko'zim tushdi demak u ancha oldin uyimning yoniga kelgan va chiqishimni kutgan keyin orqa vagonga aylangan he o'le shunqor shuncha ham boqib beg'am bo'lasanmi hushyorliging -kaya qayoqqa yo'qoldi miyangni yog' bostimi o'zingni bu bolaning qo'lida laqqa baliqdek topshirib qo'yding-ku yo'lini top va uni mot qil bunday paytda yashin tezligida o'ylash va xuddi shunday tezlikda xulosa qilish zarur otabek ham bir narsalar olib yonimga keldi va salom berdi yaxshi joy tanlabsiz dedi u va salom alik ekan. ha boshqalardan yashiradigan gapimiz yo'q lekin uydan chiqqanda sizni sezib qoldim kuzatib kelganingizni ham bildim avval ko'chada gaplashaylik deb o'yladim keyin bu joyda doim musiqa borligi yodimga tushdi otabek jilmayib qo'ydi yo'q sizga dum bo'lmadim telefoningiz lokatsiyasidan kuzatdim telefonim Bluetoothni doim ochib qo'yasiz-ku, lekin boshqa yo'llari ham bor dedi u mumqombirona tirjayib u holda meni boshqa odam kuzatmoqda balki ikkalamizning bir oraga kelayotganimizdan kimlardir xavotirga tushgandir deya o'zimni oqlashga urindim shuncha tajribang bo'lib mana bunga kulgi bo'lib o'tiribsan shumqor senga nima bo'lmoqda kuzataversin dedi otabek qo'lidan nima ham kelardi endi sizga narvon qo'yib ham yetib bo'lmaydi istagan odamingizni olovga otib jizg'anak qilishingiz mumkin pastdagilar tepadagilar haqida shunday o'ylashadi ammo tepaga chiqqan sayin qo'rquvga yengilish borligini bilishmaydi hozir hov anavi burchakda ayoli va ikki jajji bolasi bilan o'tirgan odamda qanchalik havas qilayotganimni bu qayoqdan bilsin hayotim hayotmi do'zaxning qoq o'rtasidamanku ha dumaga kirib ketdingiz yana hayolimni buzdi otabek xavotir olmang endi yoningizda atasnik bor u nima deganingiz sizlarga qamoq so'zlarini o'rgatishmaganmi atasnik deb xavotirdan ogohlantiruvchi dlinokka aytiladi biroz bilaman sen haqiqatdan ham dilinok aqlingni ishlatishni bilasan ha mayli menga o'sha so'zlaringni kamroq ishlat umuman ishlatmasang ham mayli harakat qilaman shef maqsadga o'taylik bu narsalarni qayerdan olding jahlingiz chiqdimi yana senlayapsiz yo ya doim senlang yo sizlang xafa bo'lish yo'q yaxshisi senlab gapiring bu svoyakning belgisi bizning dunyoyimizda shunday deyishadi shullerga svoyak bo'lish katta maqom xo'p ukam bas qil bunaqa jargonlarni men pahan emas demak shuller ham emas buni qayerdan olding taxmin qilmadingizmi otabek yana ko'zini pastga olib qochib o'zini tirjaygan qilib ko'rsatdi shu qadar ko'p narsaki taxmin qilishga ham vaqt topolmadim dedim uning bu holatiga e'tibor qilmay ha men o'zim shunchaki qarab chiqishim uchun bir hafta ketdi ammo sizning talantushangiz mendan kuchli shu uchun qisqa vaqtda hammasini ko'zdan kechirasiz deb o'yladim shunaqa bir birimizga lanka tepib o'tiraveramizmi gapni qisqa qilaylik aka men kasalman aytgandim sizga umrimning qolgan qismini yurtimga atadim bu fayllarni ko'rganimda ko'z oldim qorong'ulashib qoldi vatanni qutqazish kerak ikkita o'g'lim bor ularning ertangi kuni nima bo'ladi yaqinlarimiz ota onalarim nima qilishadi ularni qilichdan o'tkazishadimi qul qilib olib ketishadimi bu gaplarim sizga kulgili bo'lishi mumkin ammo men o'g'illarimni juda qattiq sevaman qamoqdaligimda tug'ildi bittasi shuning uchun ismini ozodbek deb qo'ydim u ozodlikda edi men esa bandi qilgan xatoyimning badalini o'tayotgandim mana endi uning ozodligi ikkalamizning qo'limizda otabek mana məne... odamga o'xshab gaplasha olarkansan-ku. ko'p kitob o'qiganing ham sezilib turibdi ammo ikki shaxsiyati bor odamdek boya boshqa yuzingni ko'rsatayotgan eding mahbus kabi gapirayotganding endi esa ozodlikdasan mana shunday odam tilida gaplashaver deb qo'ydim unga Avvalga aniq javob qilmading menimcha qayerdan olganimni bilasiz ammo qanchaga olganimni bilmaysiz tushunding shunqor oddiy odamlar internetning yuzini ko'rishadi Hakerlar esa uning orqa tomonida qora zonada harakat qilishadi bozorlari bor fayl sotib fayl olishadi ba'zan ma'lumotlarni tekinga almashadilar menga qizig'i bu narsalar qanday qilib qora bozorga tushdi kim to'pladi bularni kim yozib olgan qanday yozgan katta pulga sotib oldim o'z million dollarga yuz million so'rasa ham topib berardim men bog'dan kelsam sen tog'dan kelyapsan bunaqada birga ishlay olmaymiz asabimga o'ynayapsan u o'ylanib qoldi demak gapim ta'sir qildi xo'p o'n millionni qayerdan olding dedim qat'iy ohangda muhtaramning fondidan chiqardim bilishmadimi kim hisob kitob qiladi bir paytlar o'zingiz ham shu fonddan amaldorlarga tarqatar edingiz hisob kitob qilinarmidi bu bola hamma narsani biladi ya shunaqa odamlarimiz bor u, biz kimlargadir qaram bo'lib yuribmiz nega o'sha paytda bu bolani qutqazib yonimga olmadim qamoqda o'tirguncha qancha sirlarni ochib berardi chet mamlakatlarda shunday vunderkinlarni ushlashsa ularni o'zlariga ishlatishadi men nima qildim buni banda etdim davomi bilan qiziqmadim to'g'ri aytasan dedim pastga tushgan ohangda xayriyat shunqar aka endi xursand qildingiz ozgina bo'lsa ham tan oldingiz demak xumni ochsam bo'ladi bu ziplar qora makonga ali boboning bozoridan tushdi xitoyning ali bobosimi hada aksariyat hakerlar o'sha yerga to'plangan ularning ba'zilari ikki frontga ishlaydi shulardan mashhuri xo'rse bir niki e kechirasiz laqabi ostidagi haker unga hamma tan beradi u oltin xazina deb nomlangan bu ziplarni xitoy idoralaridan tortib olgan sotuvga qo'ydi mallavoylar birinchi xaridor bo'ldi men ham kirdim savdolashdik ruslarga sizlar chekinib turinglar men olayin keyin birgalashib yeymiz dedim o'n million dollarga oldim lekin nusxasi xo'rsebirda qolgan bo'lishi aniq u sariq bozorda ham ishlaydi o'sha yoq orqali bir nusxasini ruslarga ham sotishi aniq bunday payt odam ongning ostki qismini ishga soladi ham suhbat qilasan ham tahlil shunqor sen ham ba'zan sariq bozorga kirib turasan u yerda ma'lumotlar kriptovalyutaga sotiladi qora bozorda esa naqd pulga hisobiga pulni transfer qilib ma'lumotni oladi otabek ikkalasiga ham kirsa kerak ikki bozorda ham ayni nik bilan ishlaysanmi dedim unga yo'q boshqa boshqa lekin ustalar barmoq izidan bilishadi buning unchalik ahamiyati yo'q ziplardan qaysi biri diqqatingni tortdi uning boyagi savolini o'ziga tashladim faqat bittasi qolganini bilardim tushunardim Hamma yoq korrupsiya bo'lib ketgan sizlarda ham toza odam kam ayniqsa tepalarda pastda borlari ham tepaga chiqsa buzilishga majbur shuning uchun ularga ko'p e'tibor bermadim demak sening ham diqqatingni xo'rse tortibdi ha sizni ham xuddi shu bezovta qilishini oldindan taxmin qilgandim do'stlashib qolayapmiz, dedim unga biroz ishonchdan otib qani edi do'stlashsak nozik joyimni topdingizmi oldingi kabi zindonga jo'natasiz o'shanda siz bilan ishlayman degandim senga o'xshagan jinoyatchi bilan ishlaydigan ahmoq yo'q deb javob bergandingiz ruhim singandi tiklash qiyin kechdi hozir ham shu fikrdasiz otabek hozir ham shu fikrda bo'lganimda sen bilan mana bu yerda emas kamerada gaplashayotgan bo'lardim bilaman qonunlardan tepadasiz hozir ham bir ishora bilan ushlashingiz mumkin shu yerda ham odamlaringiz bor nimalar deyapsan Ilgarlari quloqlar bilan shu yerda uchrashar edingiz voy biling. bu bolaning bilmagan narsasi bormi o'zi u bilan gaplashish taktikasini o'zgartirishim pastga tushishim kerak mayli ketdik ko'chada gaplashamiz qo'rqadigan joyimiz yo'q sen ham ishga olinding hisob bundan keyin menga yordamchi bo'lasan muhtaram nima der ekan uning nima deyishi meni qiziqtirmaydi ayniqsa sen bergan fayllardan keyin kerak bo'lsa uni ham yaqinlarini ham qanday qilib shuncha narsaga aqling yetgan ukam shunga yetmadimi qo'lingda ikki bozor bor uchinchisi ochiq bozor o'sha şey yoqqa sizdiramiz xalq bilsin chet ellarga bitta nihol ekib qo'yganman o'shalarni sayratamiz lekin foydasi bo'larmikin xalq bilsa ham bilmaslikka oladi unda nima qilamiz ot haykalchalar hammaning xonasi yoki uyida turaveradimi nega oldin shu haqda o'ylab ko'rmadingizlar o'yladim ukam o'yladim ammo hammada bor edi hatto menga ham berishgan tekshirib ko'rgandim tarkibida sopoldan boshqa narsa yo'q edi uni Shanghai klubi mansublarining rasmiy belgisi deb bilishadi ko'rdingizmi qancha orqada qolganmiz ana shu sopol ichida zarra kameralar bor atrofidagi ovozni yozadigan va xitoyga uzatadigan ko'rinmas chiplar mavjud bundan tashqari o'zlaringiz hamma texnikani ulardan olasiz xonadagi soatdan qo'lingizdagi telefonga qadar ularniki binolarga o'rnatilgan ko'zlardan tortib yo'llardagi kameralargacha ularniki bilaman ukam bilaman ammo qo'limizdan hech narsa kelmaydi hammani sotib olishgan lekin sizni hali tuzoqqa tushirishmadi balki endi tushirishar ikkalamizning gaplarimiz borib yetar yo'q men o'z jihozlarimni tozalaganman sizni telefoningizga kirib uni ham chekan keladim. yaxshi qilibsan bu ablahlar hamma narsani sotishmoqda maqsadlari nima axir o'lsa shu yerga ko'miladilar-ku. ko'miladilarku nahotki o'z avlodlarini kimlargadir qul qilib ketsalar otabek men senga 100 foiz ishondim seni sinab ham o'tirmayman birovga sotishingdan ham qo'rqmayman chunki hammasi jonimga tegdi odam qassobi bo'lishning og'irligini his qila olmaysan uka aka sizda yurak borligini bilardim shuning uchun ham o'z tug'ishgan akasining yoniga kelgan kabi qo'rqmadim rahmat atrofingda o’zinga o'xshagan yigitlar qizlar bormi kuchli odamlarimiz bor masalan qahramon aka uni qayoqdan bilasan biz uni ko'p qidirdik ammo izini topolmadik u kishi hajga borib kelganman deb ismlarini ham pasportlarini ham o'zgartirib olganlar sizlardan ko'p ham uzoq manzilda emaslar oqsoqol qiyofasida bizlarga odob axloqdan dars berib yuribdilar diniy yo'l bilan qamalgan mahbuslarni tarbiyalash bahonasida qamoqqa ham kirib chiqdilar odob axloq deganing hozir ikkalamiz gaplashayotgan gaplarmi ha u kishi vatanni sevadigan odam yurtni qutqazish orzusida do'da o'lganda sevingandilar lekin hozir juda xafalar bitta siyosiy partiya shamsiyasi ostida to'planib parlamentga kirib hamma narsani asta asta xalqimizga qaytarish kerak degan fikrdalar qahramon aka hozir qayerda uchrashish imkoni bormi kafeda qoldilar o'sha yerda o'tirgandilar biz birga kelgandik sizni uzoqdan u kishiga ko'rsatmoqchi edim iltimos xafa bo'lmang bugun uchun keragidan ortiq gaplashdik hozircha muhtaram bilan ko'rishmayapman dedim yengilayotganimda de ozor chekib otabekning oldida o'zimni juda zaif tutayapman. lekin erta indinga chaqirib qoladi dedi otabek boshimga bolta bilan urgandek vanga bo'lib ketay folbinlik ham qilasanmi yo'q idorangizga bir ma'lumot tashladik bugunoq muhtaramning qo'liga boradi aminman bu masalani sizga topshiradi otabekni rasman ishga olishga qaror qildim zotan muhtaramning o'zi shundaylardan alohida bir guruh tuz degandi unga qahramon akaning shogirdlaridan topishni buyurdim qahramon aka bir paytlar idoramizdagi hammaning uyqusini qochirgan uning chet eldan kirib kelganini eshitganmiz otini bilardik xolos ammo kecha kunduz qidirib topolmaganmiz yillar o'tib u bilan yuzma yuz kelish hammaning orzusiga aylandi mana bu ham qismatingda bor ekan shunqor o'zi keldi senga otabek bilan xayrlashib uyga yetib kelgandim hamki muhtaram telefon qildi yaxshi dam oldingmi bas endi ishga chiq kechqurun oldimga kir dedi aytgan paytida yetib bordim muhtaram kompyuterdan nimanidir o'qidida menga eshitdingmi qahramon akang paydo bo'libdi mana bularni u yozayotgan ekan top va oldimga olib kel qahramon akaning yozganlarini oldimga tashladi va o'qi okı dedi o'qiy boshladim mustaqillikdan 1 yil oldin edi suv xo'jaligi institutiga jiyanimni izlab borsam kartoshka ko'tarib kelayotgan ekan otang yotib qoldi shunga seni olib ketgani keluvdim dedim unga yaxshimilar ketdik faqat mana shuni domlaga berib o'taylik domlang qayerda kafedrada zachotga 5 kilo kartoshka olib kel devdi uyga olib borib bermaysanmi kafedraga to'g'ri ko'tarib boraveraman hamma shunaqa qiladi dedi yaxshi domla pulingiz bo'lmasa narsa oladi xafa qilmaydi qo'yib beradi o'zi ham qishloqdan chiqqanda ko'p o'tmay o'sha domla deputatlikka tayinlandi tumanga so'ng viloyatga hokim bo'lib o'tganda kartoshkaning davri keldi deb kulishardik mana bugun u hammamizga domlalik qilmoqda qahatchilik davrida kunimiz kartoshkaga qolardi buning davrida ham shunday bo'ldi he onangni dedi muhtaram tugmani bosib tvar malakasos sen bolani odam bo'lasan desam nima qilib yuribsan dunyoni suv bossa ham to'pig'ingga chiqmaydi deb baqirdi u telefonga ishdan olaman seni pagoningni yulib tashlayman bitta odamni top desam nafasing ichingga tushib ketadi topdingmi videolarni nima qilding internetdan olib tashladingmi kimga gapirmoqda ikkinchi qatordagi birinchi chiroq demak ichki ishlar vaziri bugun undan norozi ikkita uchta videolar internetga chiqib ketgan va butun mamlakat kulib yotibdi telefonni qo'yib menga yuzlandi va sendan boshqasi aytganimni bajarmaydi qani o'qi dedi saudiyalik jallod qilichini charxlab o'tirib muxbirning savollariga javob qilganda ishim shu vazifamni bajaryapman qilichim o'tkir bo'lishi kerak va bittada boshni uzishi shart degan bugun muhtaram jallod chalmatovni yana ishga chaqirdi men shaxsan haj ziyoratini musulmonlik talablaridan bittasi deb qabul qilaman o'tmishda qilgan jinoyatlari uchun tavba qiladigan oliy dargoh deb hisoblayman chalmatov o'z xalqiga nisbatan qilgan jinoyatlarini yuvish uchun hajga borib keldi agar u gunohlari uchun tavba tazarrur qilgan bo'lsa nimaga jinoyatlarni has poshlab yolg'onlarni gapirishni davom qilmoqda sherigi uni yoniga oldi ularning orasida gap ko'p muhtaramning jinoyatlarini u yopib kelgan juda yomon gaplar bor bilganlarimni keyinchalik yozaman muhtaram boshini ko'tardi-da, chalmatovga ayt kechga saunani hozirlasin sho'rva solsin kirib o'tamiz dedi bir zumga tashqariga chiqib chalmatovga sim qoqdim va qaytib kirdim davomini o'qi dedi muhtaram oliygoh yotoqxonasida rus bolalar ham turardi talabalardan biri bahslashib o'rusga sanlar bosib olib hamma yoqni rasvo qildilaring qani bizning paxtamiz qani bizning tillomiz agar sanlar bizni bostirib olmaganlaringda hozir tilla qoshiqda ovqat yeb o'tirgan bo'lardim deb qoldi o'ris ham bo'sh kelmadi sanlarning rahbarlaring sotdi biznikilar oldi tekinga sotdi olmasinmi qo'lingdan kelsa mustaqil bo'l o'z narsangga o'zing xo'jayin bo'l dedi o'ris ovozini balandlatib shunda kutilmagan voqea yuz berdi oramizdan bir yigit o'rnidan turib savol bergan odamga bir tarsak tortdi sen milliy masalani qo'zg'atayotganingni bilasanmi buzg'unchi deb chiqib ketdi ko'p o'tmay savol bergan odam yo'qolib qoldi mana mustaqil ham bo'ldik shuncha yil yashab ham qo'ydik mamlakatni boshqarish o'zimiznikilarga o'tdi lekin oddiy xalq qo'lidagi 5 tiyinlik alyumin qoshig'ini ham oldirib qo'ydi yurt boshqa mamlakatlar uchun qullar makoniga aylandi jamiyat har tomonlama inqirozga yo'l qo'ydi. o'sha savol bergan bolani sotib komsor qilib olgan bola shu muhtaram edi kim bo'ldi bu qahramon kim shunqor biz bilan o'qiganlarning hammasini topasan va elakdan o'tkazasan o'shanda uni ushlaysan davomini o'qi muhtaramga o'gay otasidan vasiyat qolgan vasiyatda mamlakatni boshqarish uchun odamlarni kambag'al darajasida ushlab turish kerakligi aytilgan xalq qorni ro'zg'ori bilan band bo'lib qolsa uni siyosat qiziqtirmaydi degan o'gay otasi o'rislarda kelgan imeyjmeyker maslahatchilar esa unga jarangdor vahimali nutqlar qilib turish jurnalistlardan qochish o'ziga dushman yaratmaslik o'zini xalq dardini eshitayotgandek qilib ko'rsatish rahbarlarni tez tez u yoqdan bu yoqqa almashtirib borish o'ziga sadoqatlilarning boshini egmaslik boyliklarni ular bilan baham ko'rish qarindoshlarini muhim nuqtalarga joylashtirishni o'rgatishmoqda qarang bog'chadagi boladan tortib daladagi ketmonchiga mikrofon tegsa muhtaramga rahmat deb turibdi odamlarda vatan kimlik qoni degan gaplar o'z ma'nosini yo'qotib boryapti bas dedi muhtaram shunqor san buni top va chalmatovga topshir qonini ichsin satillab ichsin bunday paytda jim turib yengish kerak g'ing dedingmi olovga kerasin sepgandek bo'lasan qahramon aka qisqa qisqa ammo nishonga uradigan qilib yozgandi muhtaramning suratini chizib o'ziga ko'rsatgandi shunqor bu otabek deganing seni ham tutib berdi-ku. qahramon akani topish senga yuklatildi nahotki sening ham oxiring ko'rinib qoldi yo'q darrov yengilma ular biror yo'lini ham o'ylab qo'yishgandir bo'lmasa o'zing topasan bu elning bu xalqning peshonasi shu qadar sho'r ekanmi bittasi yerga kirdi ikkinchisi undan ham o'tkazadi shekilli shuncha yillar faqat va faqat mana shu kursiga o'tirish uchun yashagan ekan bunday odamdan har qanday yomonlikni kutsa bo'ladi mamlakatning boshiga birin ketin ofatlar yog'ila boshladi zulmat indi hamma yoqqa, saltanatning esa chiroqlari yonib turibdi ikkinchi kitob tugadi e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning saltanat yoki prezident tansoqchisining kundaligi qissasi namoyish etildi matnni abdulla o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat